menga rasm jo'natib, "Men bu eriymi, boshqa xotini bormi?" deb so'rashyapti. Seni o'ylayotgan narsa emasdir. Yaxshi gumon qilib ko'r. Xolingni o'g'li bo'lsa ham begona. Tushunmaysanmi shu narsani? Daryo meni bolamni ko'tarib yurmaganida borib sochini bittalab yulardim. Bolalarga o'rganib qolgan, chaqirib qo'ymayapti. Nima bo'lgan taqdirda ham bolangning otasiman, tushundingmi? Men. O'sha qiz senga bosh og'riq bo'lishini bilardim. Siz izlagan barcha ko'rsatuv va seriallarning to'liq qismlari endi Sevimli YouTube sahifasida. Premyeralarni birinchilardan ko'rib boring. Obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib, hech bir qismni o'tkazib yubormang. Assalomu alaykum adam. Va alaykum assalom. Ko'rishmaysizlarmi adanglar bilan? Bor ko'rishlaring. Qani kelinglar-chi o'zimni o'g'lim. O, salam. Yaxshimisizlar? Ha. Yaxshi yuribsizlarmi? Qishloqda maza qildinglarmi? Qorayib ketganini qara, bu toyimmi? Rosa cho'mildik ada. Maza qildinglarmi? Amakim basseyn olib kelib berdilar. Oo, amaking yaxshi ko'radi sizlarni. Qani, qishloq maza ekanmi? Ha. Sen nima qilyapsan? Mazami senga? Bolalarni ishlatib qo'yib o'zing tomosha qilib o'tiribsanmi? Charchadim. Uy ahvolini qarang. Svetlarni yoqib ketibsiz. Ovqatlar shundoq joyida, idishlar shundoq joyida qolgan. Nima bu ahvol? Uyi isqirtiga it yalasa to'yadi. Changi qarang. Men nima senga? Uy tozalab o'tirishim kerakmi? Kelganingdan keyin qarada. Bir kunga deb bir hafta yo'qolib ketding-ku. Voy, u yoqqa borib o'ynab kelganim yo'q. Oyjonning xizmatini qildim. U yoq ham xuddi shunaqa rasvo ekan. Kelining-chi, ovsining-chi. Ha, u xolangizni qizi ish qilmaydi-yu, bilasiz-ku. Shaltog'u. Xolanglarning qizi. Ishdan hech kim o'lmagan, xo'p? Turmalaring, hamma ishini qil. Changingni art. Men ish qilsam oyim menga pul berar ekanlar. Ha. Oying qayerdan olar ekan pulni? Shunaqa bolalarim. Adaydan oladi-da. Bolalarni pulga o'rgatmagan unaqa. Voy. Ishga o'rgatyapman. Bolalarni-chi shunaqa qilib o'rgatadi. O'qishga, ishga, pul bilan qiziqtiradi. Tanglayingni pul bilan ko'targana seni. Bilasiz-ku. Xullas, bozor qilib qo'ydim. Bu narsa kerak emasmi? Ko'rdim. Yo'q. Meni bolalar bilan choyxonam bor. Voy. Bolla nech kun deganda keldi. Bizlarni nech kundan bir ko'rmayapsiz. Qatga ketyapsiz. Mundoq ko'chaga olib chiqing, aylantiring. Sog'ingan sizni. Ertaga kanikulni tugadi-yu. Olib chiq, aylantir o'zing. Meni vaqtim yo'q. Men pul topishim kerak. Pul topgandan keyin odam dam olish kerak o'zigina, to'g'rimi? Siz o'zgaryapsiz, bilyapsizmi? Uyda g'irt bekorchi bo'lsang, seni ishing bo'lmasa, olib chiq parkka, aylantir bolalarni. Voy, bola sizni sog'ingan deyapman. Ko'rmagan anchadan beri. Mana, toy chog'larim hammasi ko'rdi-yu meni. Bo'ldi. Chohradan chiqib kelaman. Bo'pti, menga qara, kelishim bilan asabimni buzmagin, xo'p? Bo'pti. Xafa bo'lmang. Men sizni yaxshi ko'raman. Oy, adamdan xafa bo'lmang. Xafa bo'ldim. Oyi, ayb o'zingizda. Voy, adasini qizi. Bor adangni oldiga. Mening ikkita o'g'lim bor. Meni tomonim olsang bo'lmaydimi? Qiz bola onasiga mehribon bo'ladi. Kelmaslardan baqiryapsiz. Voy. Erkak kishiga qattim gapirib, ko'ziga tik qarab Voy. Voy, sen umuman holatdan, bor Shahina. Oyi, qo'ying. Bor. Alamimi sendan olaman hozir Shahina. Ishlarni qilgan bilib. Ona xotin. Menga aql o'rgatadi. Bor, sen tur. Sen ham aql sala bor. Zamira. Voy, Otabek aka. Sizni kutib turgan edim. Yuring, olib borib qo'yaman. Nega?
Ishim tugadi, yo'limiz-ku. Shunga o'zim tashab qo'yaman. Ha yo'q, ovora bo'lmang. O'zim ketaman. Yo'q, ovorasi yo'q. Yura qoling. Xo'p. Keling. Marhamat. Rahmat. Oyi, suv olib kelingmi? Ozgina olib kel. Qizim, telefonimni ko'tar. Amin qilyaptilar. Gromkaga qo'y. Ha? Alo. Opa, Kenayi. yaxshimisiz? Ha, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Bezovta qilmadimmi? Yo'q, gapiravering, eshitaman. Haligi sizni hovlingiz sotilayotgan ekan. Qaysi hovli? Anu, bankka o'tib ketgan hovlilar bor-ku. Shundoq ko'rib, yuraklarim ezildi. O'lsin. Pulim bo'lganda olardim shu uyni. U hovlini pochcham bilan xolam qancha qiyinchiliklar bilan qurishgan. Mayli, nasib qilmadi-ku bizga. Yenga oladigan egasiga nasib qilsin. Yaxshi to'ylar qilsin. Yo'q, endi ichim achib ketyapti-da. U hovli Kamronga qolish kerak edi. Akam mahmoniylari deb hovlidan ham quruq qoldi. Nima deysiz endi, opa? Pulim bo'lganda olardim, kenayi. Yo, bankdan qarz olsammikin-a? Voy, qo'ysiz-chi. Kamronga qolish kerak edi-da, kenayi. Lolapam olmasmikinlar? Bilmasam. Qo'yaymi? Mayli, bo'lar ish bo'ldi. Shu uy sotilayotgan ekan. Osili yaxshi bo'lardi. Ha, yaxshi uy edi. Komron qayerda? Ha, bo'pti opa, sizga o'zim qo'ng'iroq qilaman. Ish qilyotgandim. Xo'p, mayli. Kamron hovlida bo'lsa kerak. Tinchlik? Do'konga chiqib kelsin deb o'tdim. Ha, O'zim chiqib kelar ekanman, hovlida ko'rmadim. Hozir men chaqirib kelaman. bor. Qayerdaligini bilaman. Ali aka. Chaqirib ketchi. Do'konga borishingiz kerak ekandi. Xo'p. Xamir qilib nima qilmoqchisan? Bolalar xonim qilib bering, manti qilib bering deb qo'yishmadi. Kamronga manti, Mohinurga xonim qilmoqchiman. Yesmi? Mayli, pishiraverchi. Shunaqa qilib, qaysi hovli sotilayotgan ekan? Ha, meni kelin bo'lib tushgan hovlim. Ali aka, meni chaqirdingizmi? Keldingmi? Ha? Qayerga borib keling? Do'konga chiqib kel. Nima olib keling? Xohlagan narsani olib kel. Menga gazli suv olib kelsang bo'ldi. Xo'p, pul bering. Puling yo'qmi? Yo'q. Qayerdan oling? Ishlamayman-ku. Kel beraman. Yur. Zamira!
Assalomu alaykum pochcha. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, Zumisiz? yaxshi. Iltimos, Asalni chaqirib bering. Voy. Asal opam shu yerdamikanlar? Bilaman, shu yerda-ku. Iltimos. Qochib yuribdi, bilaman. Gaplashib olishim kerak. Unaqa emas-da. Telefonlarini hammasini o'chirib qo'ygan. Nima qilishni bilmayapman. Qayerdan topishni bilmayapman. Bilaman, lekin shu yerda. Iltimos, chaqirib bering. Bitta gaplashib oling. Xo'p. Hozir qaraychi, agar bo'lsa-la chaqirib beraman. Bo'ldi. Bilaman, shu yerda. Chaqirib bering. Xo'p, xo'p. Rahmat. Opa. Ha. Ha. Pochcha keptilar. Nima kepti? Bilmayman, chiqing. Chiqmayman. Qo'ying Zamira. Qanaqa kelgan bo'lsa shunaqa qilib ketsin. Voy. Bechorani unaqa qilmang. Sizni deb keldilar. Qarang, sizni qanaqa yaxshi ko'radilar-ya. Chiqmayman. Bo'ldi Zamira, ajrashaman. Yoqmayapti to'g'risi. Voy. Oson ekanda ajrashish. Qo'y sizchi, noz qilmang. Siz ham yaxshi ko'rasiz-ku? Qarina, siz bilasiz hamma narsani. Yaxshi ko'rmasangiz tegmasdingiz. Voy. Zamira, ajoyibsiz-a? Ko'rmadimi sizni? Ko'rdilar? Shu yerda edilar-yu, chaqirdilar. Opes shu yerda, bilaman, chaqirib bering dedilar. Siz ham keyin ha shu yerda deb aytib qo'ydingiz-a? Yo'q. Bilmasam, hozir kirib ko'ray dedim. Aldamayapsizmi? Doim bilmasam deb qilarish qilib qo'yasiz-ku. Pochcha sizni yaxshi ko'radilar-yu. Voy Zamira, bo'ldi. Kelgan bo'lsa ahamiyat bermang. Qanaqa kelgan bo'lsa shunaqa ketadi. Hozir endi o'zimga kelyapman. Yana asabim buziladi. Bechorani qiynamang. Siz chiqing-de, yo'q ekanda boring. Bo'ling. Xo'p. Yo'q dvoraveraymi? Voy, ha, yana so'raydi-ya bu qiz. Boring. Xo'p. Sizni yaxshi ko'radilar-da. Menga qara, chumo. Tushunmadim men seni. Nima tushunmaysan? Mana, maras. Hozir ko'rasan. Opa, birinchiz bilan ikkinchiz urushyapti. Nima deganingiz bu? Birinchi bilan ikkinchi. Eski eriz bilan yangi eriz urushyapti ko'chada. Voy, hazillashmang. Aziz bo'tda nima qiladi? Bo'tda bilmaydi-ku. Tirmasdan chiqing. Boring ajrating. Voy, hozir sharmanda bo'lamanmi chiqib? Meni yo'q dedingiz-ku. Men gapirishga ham ulgurmadim. Ikkovi itmushu bo'lyapti. Turing, yuring, ajrataylik, yuring. Xudoyim. Yura qoling. Nima qilyapsiz? Qoching. O'ldiraman. Qoch. Men senga ko'rsatib beraman, xotirimni yurishni. Bu yoqqa dedim senga. Nima haqqingiz bor bu yoqqa kelib janjal qilishga? Menga qarasang, itvachcha. Bo'ldi qiling. Bo'ldi qilinglar. Nima? Shuni tarafga olyapsanmi? Olaman, tushundingizmi? Shuni deysanmi? Hozir militsiya chaqiraman. Hozir ketmasangiz militsiya chaqiraman. Qani telefonim qayerda edi? Bo'ling, keting dedim. Siz ham yuring ham yoqqa. Mahallada meni sharmanda qilmasdan yuring dedim. Sen bilan hali ko'rishamiz. Ko'rishamiz. So'tak. Voy. Mamamizni qo'ying. Ay, sekin. Ber. Voy. Ajoyibsiz-da. Gap katta odamga nima bor ekan-a urishib? O'zinglarni bir 18 yashar yigitman deb o'ylaysizlarmi bilmayman. Ichayman bu suvdan. Necha yoshga o'xshayman o'zi? Necha yoshgami? 60 ga o'xshaysiz. Sen men uchun hali ham 18 yoshsan. Juda ham bir hayajonlanib, erkalanib ketdim. Hozir gaplaringizga. Bo'pti, ko'p gapirma. Qachon ketamiz? Ketdingmi? Ketavering. Men qayoqqa ketaman? Men ketmayman. Nima deganing? Shunaqa deganim, ketmayman bo'ldi. Opa. To'g'risi-da. Yig'ishtir narsalaringni, uyga ketamiz. Men ketmayman dedim-ku sizga.
Bo'pti, xayr. Opa. Hey! Unda men ham shu yerda qolaman. Qolavering, o'zingiz bilasiz. Jinniroqmi bu? Sizni xotiningizda. Shartda ko'tarib olib chiqib keting, pochcha. Shunaqa qilsammikan? Hozir men bitta gaplashay. Bo'pti. Opa. Opa, oching. Opa, oching deyapman. Zamira tinch qo'ying. Men uxlayman, bo'ldi. Sizsiz ketmasa kella, pochcha. Ketmasinlar. Menga nima? Tavba qildim, ey. Qo'rqib ketdim. Nega uxlamading? Uyqum kelmadi. Kompot ichkim keldi. Hech qayerda yo'q ekan, shunga suv ichayotgandim. Ha, nega unaqa qaraysiz? Homilador bo'lsa odam shunaqa g'alati bo'lib qoladi. Yegisi kelgan narsani o'sha zahoti yeyish kerak. Ichgisi kelgan narsani ham ichish kerak. Shunaqa. Hozir asabiylashib turibman. Bilmayman qanaqa tushuntirishni sizga. Anuni ichmasa nima bo'ladi hozir? Ertalabgacha chidasang bo'lmaydimi? Yo'q, ertalab ichkim kelmaydi. Hozir ichkim kelyapti. Tashqariga chiqib ketsammikin? Shunaqa ichking kelsa ichish kerakmi? Bolasini qulog'i chanoq tug'ilishi mumkin. Yana har xil narsalar bo'lishi mumkin. Endi erim bo'lsa ekan, men xarxasha qilib hozir yarim kechasi olib keltirsam, o'zim chiqmoqchiman. Yo'q, hech qayerga chiqmaysan. Hozir yeri tegidan bo'lsa ham topib kelaman. Faqat kompot bo'lsin, so'kmas. Xo'p. Borasizmi? Ha. Joy yer tagidan qidirish shart emas, do'konlarda bor. Ha? Nechu, ketdingiz-ku? Mashinada uxlamadingizmi? Belingiz og'ridimi? Qattan bilding mashinada yotganimni? Ketingizdan chiqdim. Menga qara onasi. Kelishib olaylik. Bunaqa baqir-chaqirlikni yig'ishtir, xo'pmi?
Bir kun janjal bo'lgan uyda bolalarning psixikasi buziladi. Ketsam, ketaverardim. Lekin bolalarimni ko'zim qiymadi. Agar mana shu bolalarim bo'lmaganida, sendek xotin bilan bir daqiqa ham yashamas edim. Ajaboya 10 ta bola tug'ib bersin ham bolalar ushlab qola olmaydi, dotdingiz-ku. O'zi shunaqa, to'g'ri. Lekin bolalarimni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Bitta seni deb bolalarimni yetim qilmayman. Voy, o'zingizda ham ayb bor-da. Faqat mendami? Yana boshlayapsanmi? O'zingdagi aybni umuman bilmaysan sen. Sen uchun butun dunyo aybdor. Chiroyli kelishib yashasa bo'ladi-ku onasi. Qachon qarasa har kuni janjal. Umuman gaplashmayman siz bilan. Gaplashma. Bo'lmasa shu yerda uxlagin, xo'p? Yaxshi dam ol. Nega men o'zim joyim bo'lib bet uxlashim kerak? Keldingizmi? Ha, mana. Ochaylik buni. Xo'p. Hozir stakan beraman. Voy. Bunda ichmaysanmi? Olib keldim. Mazza. Voy buni hidini. Ertalab yana 29 topga berishadi. Rostdan. Voy bu. Menimcha bu gal kompotga boshqarong'i bo'ldim. O'g'limda adasini hidlamasam tura olmasdim. Kiyimlarini qo'limdan tushirmasdim. Mohinurda esa aksincha ko'rgani ko'zim yo'q edi. Bu ham o'g'li? Yaxshi. Shunda otasini hidlashga boshi qorong'i bo'lganmisan? Qornim ochdi. Nima yeging kelyapti? Meni ham qornim ochdi. Boya qilgan xonim mantim bor, yeysizmi? Isib berasanmi? Unda yeyman. O'tib keting. Ha. Pochcha, Ha? opam ketadigan emas. O'zim ham shunaqa deb o'yladim o'zi. Bo'pti, o'zi biladi. Men ham qolaman shu yerda endi. Siz o'zingiz ularning xonasiga chiqib gaplashing. Hozircha asabim joyida emas-da o'zi. Bir balo qilib qo'yaman hozir. Siz ham ularni tushuning-da. Voy. Farzandlarini yo'qotdilar. Yo'qotish oson emas. Bir tarafdan qizlaringiz qabul qilishmayapti. Siz ertalabdan kechgacha ishda bo'lsangiz.
Ularga ham oson emas-da. Zamira, men ham tushunishga harakat qilyapman. Boshidan bilganmiz buni oson bo'lmasligini. Gaplashib olganmiz boshida. U qizlar ozgina qoldi. 18 yoshga to'lishi bilan bir deganda yerga berib boraman. Sabr qilsa bo'ladi-yu, gaplashdik-ku hammasini. Qizlarni erga berib qutulamiz degan emas-da. Pochcha, opamga ham qiyin. Zamira, men sizni tushundim. Menga bitta boshqa yostiq bering, men bu qattiq ekan. Siz rostdan shu yerda qolasizmi? Hazillashib qolaman. Ha, rostdan qolaman. Yo, xohlasangiz mashinada qo'layman. Ha, yo'q, hozir olib chiqib beraman. Katta rahmat. Mana uylarga qorovul ham kerak ekan. Qorovul bo'ldim. Yarim stavkaga. Mana pochcha. Rahmat. Mayli, yaxshi dam oling. Ha, xo'p. Uf. Mana xonim. Mana manti. Qaysi biridan yeysiz? Agar tarelka bersang, ikkalasidan ham yeyman. Hozir. Buni rostdan ham o'zing qildingmi? Ha, o'zim qildim. Ko'rdingiz-ku boya xamir qorayotganimni. Mana. Oling. Eslaysanmi? Buvim yoshligimizda katta qosqonda mantiq berardilar. Ha. Juda ham shirin chiqardi. Qani yeb ko'ring-chi. Menga ham bu umr yetganlar. Hozir ko'ramiz. Qo'lda ish kerak. Bo'ya chaqirsam uydan chiqmadinglar. Zo'rmi? Yoqdimi? Manti yoqdim. Yaxshimi? Yaxshi. Ye. Xo'p. Homiladorlar ovqat yesa, odam ishtahasi ochilar ekan. Mazza qilib yeyapman. Oling. Voy. Voy. Amaki. Ey, turing. Kimsiz? Amaki. Oy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kimsiz? Sen kimsan? Men Samandarman. Samandar? Ha, men anaqa Qorboboman. Qorbobo? Anu qorovul Qorboboni eshitganmisan? Yo'q. Ne, soqolingiz yo'q. Yozda kim soqol qo'yadi? Voy. Qorbobolar ham dam olish kerak-ku. Yozda dam olamiz. Qishda keyin soqol o'stirib. Sen kim o'g'lisan? Samirani? Oying qani? Oyim uxlayaptilar. Qanaqa kirdi shu uyimizga? Voy. Tomdan kirdim. Samandar, hammom qayerda? Bu tarafda. Yur, ko'rsatib yubor menga. Yuring. Voy. Izzat? Voy. Kelmadimikan?
Joylari ham buzilmagan. Qayoqqa ketdi ekan? Alo. Alo, Izzat? Oyi, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uyga kelmadingmi? Oyi, men tinchlikmi o'zi oyi? Menga qara. To'g'risini ayt. Madinanikida emasmisan ishqilib? Oyi, Nima oyi? Madina yo'q-ku. Qidiruvda dedim-ku sizga. Kelinim olib kelmasang, kelma dedingiz. O'shanga kelmadim kecha. Nima qilay endi? O'ylanmay olib kelishing kerak edi-da. Nima qilay deysan? Shuni ham men aytaymi endi senga? Bo'ldi, olib boraman oyi. Olib boraman. Olib ket tezroq. Xo'p, bo'pti. Kutaman. Xo'p oyi. Bo'pti. Shuni ham men aytishim kerak endi bu dardisarga. Yaxshi dam oldingizmi? Rahmat. Go'zalim qalaysan? Zo'rman. Bugun uyga yordamchi keladi. Kim? Bitta qiz. Qayoqdan topding? Jiyanim Marjona bor-ku, topib berdi. Kursdoshi ekan. Hozir o'qish yo'q ekan. Shuning uchun ishlar kam. Assalomu alaykum. Yaxshi dam Va alaykum oldinglarmi? assalom. Yaxshimisan? Yaxshi dam oldingmi? Yaxshi. Oying qani? Uxlayaptilar. Bor, uyg'ot. Yogaga borishingiz kerak degan. Nima u yoga? Oying o'zlari biladilar. Xo'p. Shu yoga nega kerak? Kerak. Bolamiz sog'ligi uchun kerak. Daryo asabiylashmaydi, tinch bo'ladi. Yaxshi. Bizchi nima qilamiz? Nima qilamiz? Ishingiz yo'qmi? Tog'ga chiqamiz. Bizmi? Birgami? Xohlasang yana qizil olamiz. Alikay, tog'ga chiqmaganimga necha yillar bo'pti. O'zi tog'da yashaysan-ku? Istanbul tog'i boshqacha, O'zbekistonniki umuman boshqacha. To'g'ri. Chiqamizmi? Chiqamiz. Qanday yaxshi. Oyi. Oyi. Ha qizim. Turing. Yogaga borarkansiz. Kim aytdi? Go'zal opa. Oyini uyg'ot dedilar. Xo'p, hozir tushaman. Keling, men sizga o'rin to'g'irlashib boraman. Ke. Oppa. Nariyoqqa o't. Yaxshi dam oldingizmi, oyi? Ha, yaxshi. Choy ichmadingmi hali? Yo'q. Akam ham uyg'onmadilar hali. Olib ber. Hozir birga choy ichamiz. Oppa, u yerga qo'y. Sal qoldim yana do'pposlashiga. Kuchim yetmasdi ularga. Siz o'rganib qoldingiz bahonada. Bir o'q bilan ikkita quyonni. Men boladan ham ko'ra seni sog'lig'ingni o'ylayman. Mayli, borib so'rab ko'raman. Oldirmaydi-yu tirik bolani. Voy oyi, u jinni erini kechiribdimi? Kelin poshsha kelibdilar-yu. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Hali yoshda, ular ham o'ziga kelib qolar. Xo'pmi? Xo'sh, ekspertiza natijalariga qaraganda, u homilador bo'lmagan.
Datasinga selfie mood la goli kasinga. Aku ada ila goli. Eh. Ha? Barabar. Mau kurang? Banyak gak? Aku nak bawa itu. Mana ada kok? Kalau kalian berwasa sudah kan? Mungkin kalau kalian dapat tadi sana tu mana? Ada itu dia. Orangnya kemana orang? Mau gitu? Siapa? Televisi ada Facebook. Aku tu kalau masa ni, ya. Orang ni mula dia buat ni. Saya ada rasa dia berjalan kalau dia rasa. Senang. Sabit. Bidnafon boleh orang. Go boleh orang. Itu eh. Nanti kata tu dia. Kabar orang. Kabar orang. Aku suruh tu dua foto baru kita sama mana baru. Awal kan. Betul lagi. Betul. Namun dalam nani. Aku kan gesti roh juga. Sekarang terus sudah ada mana ko Brazil. Dah kau tu no. Saya ada tu tak ada. Ini show. Mau sekarang kan? Nunggu kalau tanpa ada tu kan. Coca-Cola. Itu apa kau? Betul lu suka tu. Tar, dia apa tu? Mesti aku nak makan. Om tahu apa nak ya. Kalau main kita jauh pergi. Tuan bukan. Main kita jauh. Orang ini. Aku pada seluruh orang tu. Ada soalan. Katakan baik. Sekolah bisnis. Dan ini boleh lagi. Saya sudah mesti sebelum itu. Mana ada? Kita masuk keluar keluar. Ahora eso te dan servillos y ni de cuál ahora. Derechita. A ver si lo
Ama tu jiwa la kotero. Tu la slide di kasam ne ka wo ho. Gol la mera. Ah, gol. ₹500 लीटर पेट्रोल Noi vamos a remare peso, faremo qualche mai dopo. Ma penso che deve prendere quindi, penso. Forse più produce. Produce quello. Il dopo. Non so, ho fatto vedere dove ho fatto io. Perché il buon sul mocio fa sta chiusura lì. Normalmente kalau macam ni speed minimum sama ada saya full kacau tu mana full. Tak boleh. Dia kacau tu semua sih. Dia dah. Tapi dia makan ni sendiri. Bawa dulu mah. Ada pada kamar ni ada kunjo. Ada tadi lagi. Kamar tu boleh di. Nak nak lagi kita dan. Berapa pagi ni? Hal tak mula kamu selesai di. Berapa sih? Akan apa dan lagi dah dah. Asyik uji boleh mensuri. Ah. Satu kali kau debat lah. Asyik uji dia lepas suruh debat. Asyik apa tu? Anu itu orang tu. Kalau dia orang lah semua, ini kilo kalau potong. Debat dah kau dah. Dah sebalik tu. Aji saya bahasa Ogada mana? Nama kasul bisi. Misalnya mana kalau orang tu, jadi berapa saya? Siapa tahu tak itu dia tu. Bukan. Saya bisa. Yang sudah buat itu. Ini dia apa dia kata gitu. Ya dari kabar. Saji bisa korang na? Juga bunyi nak jadi. Suyo, हम अपना रहते थे इस्लामाबाद पुलिस के अप्लाई करा था ना हजारों वकास और असीम वो पलार उसमें रखा था मुझे एडमिशन को देखा ना डागुल सर ने दिन नमक लीमू का शरबत को डागुल शरबत दिन नमक बहुत किसी उसमें और बाबा गाने का फोटो उमा और तू ये लगे इंदा का संडी को अप्लाई करे इस्लामाबाद पुलिस में बस अगर दोस्त युमा में हिंदुस्तान खां में खदा 80,000 स्टार्टिंग में और जगह पर क्या ख्वाजा ख्वाके यार मोदी ऐसा बट खोरे मुल्क तरह क्यों किसता तो ये लापा के शुरू नहीं होश न चले जाए मुझे पर क्या ख्वाजा ख्वाके मामा को Mereka asal lebih slow. Tak ख्वाजी को Jadi, soal apa nak lah, nak yang kita. nak tension free job. Jadi sudah kan boleh gitu. Mana? Nak tu. Awas yang buji dulu tu dia. Terus dalam dia sebenarnya dia dah apa sih? Mula karena malam ada nas di sini. Kalau nas tu lagi tu sih dia bukan nas ni kalau lagi. Dia dah buat tu lagi kalau dia apa sih? Mula tu ini tu kan? Mula sudah sadar nak apa sih? Jika ambil kota ujian tak kait tu, dia apa sih? Lagi juga saya kira. Dia tak kaya apa sih? Mana ada yang macam ni? Dia
دا خطر دی زمونږ ګاډي چې 9 ایوریج ورکوي صحیح ده بیمه ته چلے کا جو خرچه به کېږي کم از کم 25,000 روپۍ به راګرځي دې وایي چې به ټیک دی زما ګاډي زما خپل وي ګاډي ما راخطا کړو یا ګاډي خرچې راوویسته زمونږ چې راولېدو ډاګونه ټولې دي ما ته ویل چې هغه ځکه پیسې راکړي 10,000 روپۍ ټول راکړي ما 10,000 روپۍ 10,000 روپۍ اصلي چې 10,000 روپۍ اگر او زه راخطا 10,000 روپۍ اوس بیمه ریپورت juga barangnya ya mana sih ya Mahmud Khan ada sih kalau itu sih ya dia kayak mood ini juga sebang lagi Mexico juga di Turki kan ya itu ولا بفر وته چې هر شي د دغه خرچې نه بچ صحیح ده بس هغه موږ خپل ګاډو یو خپل ګاډه راکو او یو ګاډه راکو وږي نو سره سره د شي ورته یو د دې په خبره سره هر شي مو وره په دې شو بل دا چې بل دا یو بل پلان غوښتل یو ته مو خبرو ته هر شي مو ته itu څنګه په درې موږ باندې لړو او څنګه تاور نه ما ته بداني یو आवाज دی چې بداني څه نه کوي د دوه سره بداني می आवाज ده انا یو غټ خاله هم ته راځي کې راځي وی کې 100 روپے ما ورکړي 300 روپے دا ورکړي څه دې نو یو ځل ما ته نوٹ پیډ انکړو چې دا شي چې مورا غشتو کنه نو یو راو چې څنګه په خطا شي د پټي تاسو ماته سره کا خطا وي چې نه وي هغه د دې نو سره کوم څنګه راځي نو ګو په دغه تر وړاندې وړاندې د 23500 روپے ټول لاله وا 23500 یا 500 روپے باندې شو هغه 1000 لاوه کې مې چره کا وسوال دي انا ما ته وی 20000 روپے راځي دا کته ما تو وایا هغه واده ویلا لکه دی ما بوت له دی باندې ما خبرو ته غانې لکه برابر دوی دوی ورته لکه دی نو څه کوي یو بس کې باقي پیدا غړ لاګه ما ته بیا تا غبره غوای سره مور ما ته وی هغه وتی چې ته ما ته کسو کوي لکه کله چې ما ته کسو کوي نو ما ته راځه دا ایو تا خپل وایي دا والا بس دا راځه نه بس کې ما تاسو نو هزار ته هم ویل لکه چکر مو شي ما خوش چکر دې سره ما ته دا وایي وی ګورې ما ته خرچه را باندې دا به تاسو ویلې ما دلته مې روټه وکړه نو زه والله قسم دې پړمې د لاره کور وې نه پړمې د چا نه دی ما ته په دې ورځ مو ته او والله که دا دکان دا چیپ سره ورغسته کنه قسم دغه به پیسې ای ورکول نو ته ما تاسو کوي او خو ناشته به راوي صحیح کې واخو اړ نه وی مليو پکې واخو چې پراټا سره ناشته موږ 18 کتلې و هغه د ځانیم بچی داس برابر ناشته تیار کړل نه سره کوم امنیټ انډا او یو بل څه چې به ونده کې شی ویا یو هغه امنیټ یو هغه اصله کا ساده انډا او یو بل څه جوړ ونده کې شی باندې وسو هغه مې راځي موږ ما وګور موږ ته راغلی مسو ان وسو راځو راغلی وانی ان راځي شکر انا نو واس او وته نو سګو بلی وجه وسو او وګرځو الګو هغه روټه ځان وسو نو خدای مو روټه ورو وستا لکه روټه لکه داسې نو لکه هغه اخترو بس وخت تیار کړو یا سبي هغه ورو وسو هغه مو خورا بیا مو وته چې کارو ناس ویو لکه خو مثلا چې باخرو ما خطا کیدو بابا سره مسخل سٹارټ کړی ما ته کیپیډ موبایل هغه وارنټو اندازه د کا فرمای سم ګول دا خو راوي خو هغه شو نو سلمي موجود شو دا ټیم موجود شو هغه 7 بجې وروسته سٹارټ کړی نو خو ستړي مو بابا وسی راوي باندې ته دروازه بیا غي وړي پاره شي پاره شي موږ هغه چوټ اپ ته پټو علي دا د زو بس ایا پاتې गाने ले जाएगी हवा है
dah pakai rawal mana video ke kena tahu gua Tidak, ini gitu kan. video itu gua dia pakai kamera tuh orang Sebulan dulu. pas buru buru dah sih ya wih dah Biskin pakai raka mana? wih raka Kan dia bilang mau sama. Rama. Ini kan udah kosong. Nah, Saya tuh salah tahu. Mana dia waktu dia. Agak kau juga. Saya tuh salah tahu. Agak kau. Ada foto kagak apa pun lah. Baga saya dah sih. Raiman dah saya awal lagi. Ini di mana? Lu mau berapa ya? Lama. Kau yang udah saya modern pembuku dia. Mana mana. Puskes. Taiwan itu udah puskes apa ni tu? अच्छा सारे डुम्बी पुस्केस वगैरह घर में मैं वो छोड़ो बनो 10 ना रवा भी नहीं तो स्टोरी में हो गया सभी जैसा स्पीड में तरह होनी हमारा बड़ी वीडियो से चार बजे वापस गए मुखे लोग को बता सिगरेट और कुछ बोलना था Zudi rugi kan itu tuh kalau itu udah batasan deh itu sar baru orang gara full road है पता था full road है gara kalau musuh apa sambil food truck dulu dia ikut cerita orang deh मैं सब कुछ भी लगो gara घर में रोटे ऊपर ये बाजीगर ब्लॉक है ना बोला रक्षा कर रहा कर 17 मिनट हो वैसे नहीं बोले 20 मिनट Kaso lang nagalo lang. लगा तो करता पहले Al video na wala dyan. चलेगा वाला Gamada ko taka. आज का ज्यादा लोग बोले कौन का Hindi ubale gili papel na ako ore. ना दे पाला को बोले वो दी जाएगी Di sa kim del tamong nila mong di sa gilam. बोला गतावा था Tarasha no. Laka dis snap है बीमा पर खेले. Obviam snap का चौड़ा रे. Mutada para के. जमा बदरंग आवाज हम पकड़ा रही Football. Ale we basro. सो We basro. Allah. ले वापस कर जे Avesu. Banino basa was kaki ore na mora. Ma was in skar. दादा करा O chupe. Sadim baitia oi. कल तक गुस्सा होगा Sige. नहीं लगा खा होगा ये मोबाइल दे वाश देख रहा है Ay camera kam taraf ta da. Kaya ko di bi khuda ko ka sarra. وانا اوس فيديو مش بقى خشت اخويا سا دانده بقى داش بقى فيديو دانشيا دانشو बेटा आप नहीं नहा रहे Mala pata na lagi yan. Wala da confusion. तमा बंदा के Na sumali al talaga sa mo riwa kyan. Di na masa kayo. Rade babya auto da siya. Na. दवा कासी होंदे Kita si ये खवारा से मना देखा पाया खदे के ये खदे के लंबा है तो सके बस का मतलब मौसम सही है ना दावे Tadi sa दा सो हम यखन सो ما अच्छा कम Tadi isa no. Dito video. अरे से वो बोलेगे 6 अवेसा 6 अवेसा पल आइकॉनिक स्टाइल Kini kala singa body. दादे मा Kasam ne gore खबर हो रहा है टीम शुरू करना था बड़ी मजा फुल जोर ऐसे देखो गाउस से दे जो मसल्स गेन की दो टीम लगी Da खुदा अरे करा तो ऊपर आती नहीं लगी दादे हां बाजू बोला दे वो अक्सर वो इमाम पे कर लगा कलेक्शन Imam tawas kuma.
doon na di ruibo kita using alam eh. Aku pun jadi siap. Darah kamu. Ala. Wah. Wah. Sana Wah. Wih. Aduh. Untuk ulang nila ano ni? Aduh kana. Bang ya. Wah. Iya,